Ya, assalomu alaykum, yaqinlarim. Albatta, mana bu ko'rib turgan mototsiklingiz 150 ga 2 Y спортивный mototsiklimiz, 150 kubaturali mototsiklimiz. Motori воздушное охлаждение, 150 kubaturali. Ikki kishilik. Shaharbop. Va bu 200lik mototsiklimiz. Ko'k rangdagilar. Albatta, bu 200lik 10 V. 200lik 10 V deyiladi. Bunisi ham 200lik 10 V mototsiklimiz. 150ligimiz narxi 1690 dollar. Bu 2325 dollarlik. Bu ham 2325 dollarlik. Va K19 mototsiklimiz 2670 dollar. K19, mana bu бордовый rangdagilar K19 200lik radiatorli 200lik radiatorli mototsiklimiz bo'ladi. 200lik Enduramiz narxi mana 1975 dollar. 200lik Enduramiz воздушное охлаждение bilan 200lik motor. Va 250 Enduramiz 250 kubaturali, mana bu tog'larga chiqadigan спортивный mototsiklimiz. Tormozlari ABS, barabanni oldi. Tormozlari мощный, oldi orqasi. Bunda ham oldi orqa tormoz. Bunda ham oldi orqa tormoz. K19 ham oldi orqa tormoz. 210 VD ham oldi orqa tormoz. 150 kubaturamizda ham orqa oldi tormozlar bor. Va boshqa turlari ham bor bizda. Boshqa turlarini ham hamma turidan bor. Hozircha bu bir Endura 250ligi, Endura 200ligi, K19 200ligi, 10 va 200ligi va 150lik mototsikllarimizni obzori. Albatta, yana yuk ko'taradigan 1 tonnalik Nevistar mototsikllarimiz narxi 1800 dollar, 1 tonnaga moslashgan. 2 metrga 1.35lik 200 kubaturali воздушное охлаждение mototsikllarimiz bor. Mana bu 200 kubaturali беспонижный 200lik. Mana bular esa kabinali понижный ko'taradigan. Bu ham понижныйsi bori 1900 dollardan narxlari. Bu naqd pul asosidagi narxlari. Agar kredit asosida bo'ladigan bo'lsa, kredit asosida biroz qimmat bo'ladi. Naqd pulga chegirma asosida berganmiz. Naqd pul asosida chegirmasi bor. Agar kreditga bo'ladigan bo'lsa, bular 30 million, 31 million va 35 millionga qarab ketadi turlari. Mahalla orqasidan kredit. Albatta, yana boshqa modellarimiz ham bor. Mashhur Hunji mototsikllarimizni, mana bu Hunji mototsiklimiz 200 kubaturali воздушное охлаждение bilan, motori 200 kubaturali Lifan motor, 1 tonna 1,5 tonnaga moslashgan. Ha, bunisi esa motori 250 kubaturali, xuddi bir xil, razmeri bir xil. 2 metrga 1.35, пониженлari bor, zapaska balon, kaska hammasi. Balon ключ kiradi komplekt. Motori 250 kubaturali. Hamma rangidan bor. Военный rang, bu 250 kubaturali. Bu ham 250 kubaturali, 1,5 tonnalik, ko'k rang, qizil rang, hamma rangidan bor. Va 200 kubaturani suvlisidan ham bor, u narigi korpusda, vagon ichida. Buni radiatorlisi ham bor. Bularni narxiga kelsak, naqd pul asosida 2100 dollar qilib beramiz. 200likni 2000 dollar qilib beramiz. Va suvlisini ham 2100, 2150 atrofida qilib beramiz agar suvlisini ham. Manzilimiz Samarqand viloyati Ishtixon tumani, Borlas mahallasi, Chordara qishlog'ida. Naqd pul asosida albatta chegirma bor. Kreditga bo'ladigan bo'lsa, mahalla orqali kredit bo'ladigan bo'lsa, albatta uni biroz narxi qimmat bo'ladi. Va muddatli qarzga ham beriladi. Muddatli qarzga ham 5 million, 6 million hozir to'laysiz, qolganini bo'lib 3 oy, 6 oygacha muddatli qarzga ham berishimiz mumkin. Albatta bu ham 1800 dollarlik 1 tonnalik investorlarimiz. Oluvchilar murojaat qilishingiz mumkin manzilimizga. Salomat bo'lasizlar, yaxshi kunlarda.